Diqqat xalqim, tezkor xabar. 17 avgust kuni O'zbekistonda qanday ob-havo bo'ladi? Yangiliklarni birinchi bo'lib bilishni istaysizmi? Unda hoziroq kanalga obuna bo'lib qo'ying. Har bir muhim xabar sizga birinchi bo'lib yetib borsin. Kanalimiz rivoji uchun qo'shgan hissangiz uchun rahmat. Qani bo'lmasa boshladik. O'zbekistonda 17 avgust uchun ob-havo prognozi. Toshkent shahrida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 3-8 metr sekund tezlikda esadi. 10-12 metr sekundgacha kuchayishi, ayrim joylarda chang to'zonlar bilan kuzatilishi mumkin. Harorat kechasi 22-24 daraja, kunduzi esa 38-40 daraja bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm viloyati havo biroz bulutli bo'ladi. Ba'zi joylarda o'zgaruvchan bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Ba'zi joylarda 13-18 metr sekundgacha kuchayishi, ayrim joylarda chang to'zonlar bilan kuzatilishi mumkin. Harorat kechasi 22-24 daraja, kunduzi esa 32-37 daraja bo'ladi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 9-14 metr sekund tezlikda esadi. Ba'zi joylarda chang to'zonlar bilan kuzatiladi. Harorat kechasi 20-25 daraja, cho'l hududlarining ba'zi joylarida 28-30 darajagacha. Kunduzi esa 36-40 daraja bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Ba'zi joylarda 13-18 metr sekundgacha kuchayishi, ayrim joylarda chang to'zonlar bilan kuzatilishi mumkin. Harorat kechasi 25-29 daraja, kunduzi esa 34-39 daraja bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarda havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Ba'zi joylarda 13-18 metr sekundgacha kuchayishi, ayrim joylarda chang to'zonlar bilan kuzatilishi mumkin. Harorat kechasi 25-29 daraja, kunduzi esa 36-41 daraja bo'ladi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida havo biroz bulutli bo'ladi. Ba'zi joylarda o'zgaruvchan bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 9-14 metr sekund tezlikda esadi. Ayrim joylarda chang to'zonlar bilan kuzatilishi mumkin. Harorat kechasi 20-24 daraja, kunduzi esa 34-39 daraja bo'ladi. Eslatma, ayrim hududlarda shamol kuchayishi va chang to'zonlar bilan kuzatilishi mumkin. Salomatligingizni asrang. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarimiz shulardan iborat edi. O'zingiz va o'zgalar hayotiga befarq bo'lmang. Xayr, salomat bo'ling.